Men seni tepib uradigan nodon erkaklardan emasman. Ota-onang shu yoshga olib kirib seni bizga bergan. U omonatni xo'rlashni xohlamayman. Iltimos. Boshqa bunaqa hazilingizni qilmang. Hech qachon boshqa ovozimni ko'tarmayman. Axir oyijon sizni o'ylab aytgandilar. Oyimdan borib kechirimingni so'rab qo'y. Xo'p. Hozir kechirim so'rayman. Lekin bir umrli tarbiya berdingiz.